keyin tug'ruq travma, spirallardan keyin virusni sababli bilan ham bachadon bo'ynida yaralar paydo bo'ladi. Xo'p, bachadon bo'ynida qizarish ko'rsak, hammasi ham xavfli bo'lavermaydi, hammasi ham xavfsiz ham bo'lavermaydi. Biz onkolog bo'lganimiz uchun bizga 10 yildan keyingi holati qiziq. Masalan, ko'p holatlarda to'satdan qon kelganda qo'rqinchli holatlarni, masalan, rak shiki matkalarni ko'rsak, aytadi, men 10 yildan buyon обработка qatnayman, men ko'rinib turadigan ayolman, hech qachon tashlab qo'ymaganman, men bilardim, eroziya deb aytishgandi o'sha paytda yoki shamollash deb aytishgandi degan eshitamiz. Xo'p, birinchidan kelib chiqadigan sababiga ham bog'liq bu narsa. Har bitta qizargan joyni ko'rdikmi, обязательно VPC screening olib tekshirish kerak, papmazok olib tekshirish kerak. Buni har 6 oyda qilish kerak. Qizarish bo'lmasa ham, qizarmaslik bo'lsa ham baribir olib tekshirish kerak. Chunki servikalniy kanal haqida ma'lumotga ega bo'lmaymiz.